ko'zda miltillab turgan chiroqlar kimgadir uy bo'lar, kimga chiroqlar. Mening yo'lim esa daryodan nari, sog'inch chorlayverar meni ilari. Har bir qadamimda vatan nafasi, qulog'im ostida ona allasi. Daryo ortidami baxtning manzili, yo ota hovlining issiq tandiri. Sog'inch bir azobmi, yo bir sinovmi? Men musofir yo'lda yurgan bir sayyoh, tunda chiroqlardan izlayman panoh. Vaqtinchalik shamol kabi yelaman, baribir bir kuni qaytib kelaman. Daryo ortidagi manzillar chorlar, yurakda mangu bir sog'inch alanglar. Eslab qolganim o'sha qadrdon ko'cha, tongga qadar uyg'oq, tundan to tonggacha. Odamlar o'tadi, manzillar qolib, yillar ham ketadi bag'riga olib. Yashash degani bu faqat yo'l yurish, olis chiroqlardan o'zliging ko'rish. Ona duo qiling, yo'lim oq bo'lsin, musofir ko'ngliga bir nur to'lsin. Tog'lar ham sog'inar, toshlar sog'inar, meni kutib turgan yoshlar sog'inar. Men o'sha manzillar tomon qaytaman, eng shirin so'zimni sizga aytaman. Nur bo'lib, sado bo'lib, o'sha chiroqlarga Yetib boraman.